Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz do'stlar, aziz chorva muxlislar, sigir, ho'kiz, mol ishqibozlari. Bugun Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Chorshanba Qoraburuq mol bozoriga yetib keldik. Bugungi narxlarni, novvoslar narxlarini ko'rsatib boramiz. Yosh novvoschalar narxlaridan. Do'stlar, bugungi chislamiz 18-mart hafta kuniga Chorshanba, yilimiz 2026-yil. Yosh novvoschalardan ko'rsatib boramiz. Ketdik do'stlar, boshladik videomizni. Aka zo'rmisiz, nech bilyapsiz? Novvos. 15 million so'm so'rayapti ekan do'stlar. 15 million so'm so'rayapti. Bozor nech qildi? Bozor 13 million deyapti. 13? Oh, 13 millionga bermayapsizmi aka? 13 millionga yo'q aka. Ketkingiza o'tamiz do'stlar. Nech bilyapsiz buni? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? 16 million so'm so'rayapti ekan buni. Boqmada bular endi, ha? Bozor nech qildi? 13 ga yo'qmi? 13 million so'm qildi mana. 13 millionga yo'qmi aka? Bermayapsizmi 13 millionga? Ha, 13 millionga bermayapti ekan do'stlar. Mayli, sog' bo'lingizlar. Keyingi o'tamiz do'stlar. Nech bilyapsiz aka bular? 17. Zo'rmisiz? 17? Savdo nech pul bo'ldi? 14 gacha bor. 14? 14 million so'm savdo bo'ldi. 14 million so'm savdo bo'ldi mana. Şunu sazlar kiro. Shuni. Ha, biyitlerin ko'rinsin. 14 millionga bermayapsizmi aka? 14 millionga bermayapti ekan. Mayli aka, sog' bo'lsin. Keyingi o'tamiz do'stlar. Xo'sh. Novvos nech bilyapsiz aka? Zo'rmisiz? Charchamaysiz? Ha? 17 million so'm so'rayapti ekan. Savdo nech pul bo'ldi? 14,5. 14 million 500 ming so'm so'rayapti mana. Novvoscha. Yoshi 1 yoshar bormi? 1 yoshar. Izi ko'p aka? Bittami? Dehqonchilik aka, mana dehqonlardan. Mana, dehqonlardan. Mayli aka, sog' bo'lingizlar. Keyingilar o'tamiz, mayli, sog' bo'lingizlar. Novvoschalar nech pul, polvon? 18 dan deyman aka. 18? 18 million so'mdan so'rayapti. 15 dan bo'lsa beramiz. 15? 15 million so'mdan berar ekan. Jahon akaning o'rnida fermer top beramiz aka. Mana Jahon akaniki fermer. Dehqonlardan mana. 10 ta deydim, 15 ta deydim top beraveramiz. Izi ko'pmi? Nomer pasmi? Ha, nomeri qo'ydiring 77lik 195 2690. Az do'stlar, telefon qilaverasiz, mana izlari ko'p ekan. Nechta desangiz topib beraver ekan. Jahon akaning fermasiga kirib. Mana. Firmami? Mana, firma mollari ekan. Yosh novvoschalar. Shu nomerga telefon qilaverasiz do'stlar. Mana ketdik, keyingi o'tamiz. Mayli aka, sog' bo'lingizlar. Xo'p. Xo'sh. Keyingi o'tamiz do'stlar. Aka, qo'yamizmi? Nech pul deyapsiz? 15 million so'm qildi mana. Bermayapsizmi 15 ga? Qo'shsa berasiz, ha, biranimi? Mana biranimi qo'shsa beraygan mana. O'zi bitta ekan, nomer shart emas, ha? Mana, nomer shart emas, o'zi bitta ekan. Qo'yasizmi nomer? Dehqonchilikmi? Dehqonchilik ekan. Sog' bo'ling aka. Mayli. Keyingi anguslarga o'tamiz. Zo'rmisizlar? Charchamasizlar? Nech bilan deyapsiz? 23? 23 dan so'rayapti ekan. Olamiz. Mana. Orqasini ko'rsatib ketdi. Bo'ldi, hozir orqasini ko'rsatdi. Mana. Angus chalama, orqalarini ko'rsataylik. Bo'ylari biri 15, biri 10 borda balandliklar. Aka, bozor nechidan savdo bo'ldi? Bozor 18 qilyapti buni aka. Mana shu qora angusda, ha? 18 million so'rayapti. Cheyligini 15,5 qilyapti. Amirsini, ha? Bunisini 15,5, bu ikkovini 25 million qilyapti. Ikkalasini 12,5 million so'mdan so'rayapti ekan. Bularni 19 bo'lsa beramiz.
Buni ham shu so'raganiga bir 500 ming chiqsalar beramiz. Bu ikkovini oxiri 26. Nomer qo'yasizmi? Nomer 99li 554 5505. Do'stlar telefon qilaverasiz, izlari ko'p, topib beraveradi. Bizlar top beraveramiz. Mollar Chiroyli novozchalar. yemga tayyor narsalardan. Yemga tayyoridan. Mayli aka, sog' bo'linglar. Mayli. Kenglar o'tamiz. Chiroqchi mol bozori. Savdo bo'lyapti. Nechi puldan? 4 talasini. Real savdo bo'layotgan joyida mana. 73 million so'm. Bering aka, bering. Boqishga-da, to'g'rimi? Boqishga olyapti ekan mana. Zo'r, chiroyli novozchalar mana. 4 talasi mana 73 millionga bermayapti ekan do'stlar. Shudan to'g'ri keladi ekan u. Nechi puldan tushadi bu donaga? 19 dan. Shu 19 dan sal oshib tushar ekan. 20dan 80 bo'ladi tutadi. Ha, hisoblab olasizlar-da. Ya 19 dan oshib ketadi lekin. 76 bo'ladi. 19 dan oshib ketadi bu. 18 dan so'rayapsiz siz. Ha, 18 dan 18. 18 250 dan bo'lyapti. Shunday. 18 million 250 dan so'rayapti. Oldi egasi. 20 dan bo'lsa berasizmi? Ha, 20 milliondan bo'lsa beraylik. Aka bering, ey arzonroq qilib. Boqishga oladi-da. Yalnız вообще dahshat ekan. Uzun ekan-a? Chista shved. Qizil shvitmi bu? Mana buni aytasiz-da? Mana shvitni ham ko'rsatib qo'ying. Keyingi o'tamiz do'stlar. Keyingi o'tamiz. Nechi pul deyapsiz buni palvon? Buni 18 deb pisgan. 18 million so'm so'rayapti ekan. Novozcha. Bozor nechi pul qildi? 16 bilan 506 so'rayapti. 16 million 500. 16 million 500 so'rayapti. Hey, hayda labada jiptab qilasan. Keyingi o'tamiz do'stlar. Bozormisiz? Assalomu alaykum. Nechi million deyapsiz? Novozcha. Ha? 17 dan 17 million so'mdan so'rayapti ekan. Hozir orqalarini ko'rsatamiz. Hozir aka. Bu savdo nechi pul bo'ldi? Savdo. Nechi puldan qildi? 15 million 200 dan 4 talasini bir joyda. 4 talasini bir joyda 15 million 200 qildi. Do'stlar. Bu nomer qo'yasizmi? Nomer qo'yasizmi? Telefon nomer. Ayting. 95lik Ayting. 189 Ayting. 3454. Do'stlar telefon qilaverasizmi? Izlari ko'p. Nechta sizlarni topib beraman mana. Chiroyli novozchalar. Boqishga tayyor mana. Boqaverasizlar. Mayli aka, sog' bo'linglar. Keyingi o'tamiz. Qo'yamizmi angusta? Nechi pul? 18? 18 million so'm so'rayapti ekan mana. Bozor nechi qildi? 15 million so'm so'rayapti ekan bozor. 15 million so'm so'rayapti. 15 ga qo'shsa berasizmi? 15 ga qo'shsa berasizmi? Beraverasizmi? 18 dan? Ha, 18 dan o'tib berasizmi? Yoshi 1 yoshlar bormi? Yoshga yetganimi? Ko'rib olaveringizlar. Narxlar chiqarib olaverasizlar-da. Qimmatmi, arzonmi? Telefon nomer qo'ymaysizmi? Qo'yamiz aka 70lik. 70lik 128 128 7755. 7755. Telefon qilaverasizlar. Izlari bormi? Bo'pti. Mayli, sog' bo'ling. Keyingi o'tamiz do'stlar. Sog' bo'ling aka. Chiroqchi mol bozori yozsangiz shekilli. Ha. Ketdik. Nechi pul deyapsizlar buni? Narx nechi pul ekan? 20? 20 million so'm so'rayapti ekan. 16,5 so'rayapti. Endi 20 hozir o'zi. Ha. 20 million so'm egasi so'rayapti. 16 million 500 ming so'm savdo bo'lyapti. Mana. Riyanni savdo bo'layotgan joyida. Mana bo'ladi. Riyanni savdo bo'lyapti.
savdo bo'layotgan joyidan do'stlar. Keyingi savdo o'tamiz. Sog' bo'lsin. Nech pul deyapsizlar buni? Qo'yamizmi YouTube'ga? Narxi nech pul ekan bular? Boqmada bular. Nech pul deyapsiz aka buni? Uchalasini nima? Uchalasi 50 million so'm so'rayapti ekan mana. Bozor 46 qilyapti. 46? 46 million so'm bozor so'rayapti ekan uchalasi. Savdo bo'layotgan joyidan. Kim so'rayapti? Buvami? Deyil. Buvam so'rab turibdi ekan, do'stlar. Mana bu savdo bo'layotgan joydan. Keyingi savdo o'tamiz do'stlar. Mayli, sog' bo'linglar. Aka zo'rmisiz? Nech pul deyapsiz buni? 45. 45 million so'm kami bor buni. 45 million so'm kami. Savdo nech pul bo'ldi savdo? Chiroqchimol bozori. Ha, bozor nech qildi? 40 million. 40 million so'm so'rayapti. 40 millionga yo'qmi? 40 million so'mga yo'q ekan. Qo'ylari 1.10, 1.15 borda. 41 ga berasizlar? 41 ga beray ekan. Izi ko'pmi? Telefon nomer qo'yasizmi, nomer? Shart emasmi? Nomer shart emas ekan. Keyingi savdo o'tamiz do'stlar. Shuninglarga o'tayapman. Mana qaysini? Qani o'kizingiz? Mana. Savdo bo'lyapti. Savdo bo'layotgan joydan. Nech pul so'rayapti? 18 million 8 ming so'rayapti. 18 million 8 ming so'm so'rayapti ekan do'stlar. Mana sizlar ko'rsataylik. Shoot. Mana savdosi bo'lyapti. Real savdo bo'layotgan joyidan. Nech pul so'rayapti ular? Oluvchi. 18 million 8 ming so'rayapti. Oluvchilarmi? Bo'p, sog' bo'linglar. Nima deysiz? Chiroqchimol bozori. Ketdik. Sog' bo'linglar akalar, sog' bo'linglar. Ko'rasizlar. Keyingi savdo o'tamiz do'stlar. Shu itlarga o'taylik. Va bular nech bilan deyapsiz? Polvon zo'rmisiz? 22. 22 mana. Bozor nechidan qildi? 35 million so'm so'rayapti ekan do'stlar mana. 35 million 500 ha? 35 million 500. Bucha ola. Olani 25 deyapti. 25? 25 million so'm so'radi. Necha savdo bo'ldi? 20 million, 21 million so'm so'rayapti ekan do'stlar. Mana chiroyli yana paradasi ham yaxshi ekan. Zo'r ekan. Yaxshi ekan, zo'r ekan. Buni yetalash kerak-da bularni. 28,5. Mayli, sog' bo'linglar. Nomer qo'ymaysizlar ha? Bo'pti, keyingi savdo o'tamiz do'stlar. Mayli, sog' bo'linglar. Xo'sh. Egasi bo'lsin. Bo'lmay. Sizdanmi? Nech pul deyapsiz? 36. 36 million so'm so'rayapti. Savdo nech pul bo'ldi? 29 million 500 ming so'mga yo'q ekan mana. 29 million 500 ga yo'q. Yoshi nechida bu buni? 1 yoshdan oshibdi. Bu realni nech pul berasiz qo'shsa? 30dan 30 milliondan oshsa beray ekan. Bu buni anaga qo'yish kerak ekanda, novoslikka. Ko'chatga. Ketdik do'stlar, keyingi savdo o'ramiz. Bu qora nech pul ekan aka? 25. 25 million so'rayapti ekan. Bozor nech qildi? 19. 19 million so'm so'rayapti ekan do'stlar. 19 ga qo'shsa berasizmi? 19 ga qo'shsa beraylik mana. Biz bitta ekan nomer o'tmayapmiz do'stlar. Keyingi savdo o'tamiz. Aka zo'rmisiz? Nech pul deyapsiz bu shu yerda?
Ha? Egasi yo'q. Sizga qo'yamizmi? Nech pul deyapsiz? 30. 30 million so'm so'rayapti ekan. Bozor nech qildi savdo aka? Bozor 23 23. 24 deydi. 23 24. Aka bozor qimmatmi deyman bugun, ha? Narxi. 23 24 ga bermayapti. Chiroqchi mol bozori. Xo'p, keyingi savdo o'tamiz. Mayli aka, sog' bo'ling. Mana sementallardan chiqaraylik. Aka, nech pul deyapsiz bularda? 30 million so'mdan so'rayapti ekan mana. 30 million so'm so'rayapti ekan mana. Savdo nech pul bo'ldi aka, savdo? Kreditni 40 million so'mga yo'q ekan mana. Bermabdi 40 millionga ikkalasi. Semental parada. Savdo bo'lyapti aka? Savdo bo'lyapti. Ya'ni savdo bo'layotgan joyda mana. Qaysi kanal aka? Chiroqchi mol bozori. $60 million so'm so'rayapti, 40 millionga bermayapti ekan mana. Ketdi savdo bo'layotgan joyi bor. Keyingi savdo o'tamiz do'stlar. Xo'sh, aka, shu yerda nech pul deyapsiz? Akajon buni 23 ga chiqdi, savdosi berilmayapti. 23 ga ma. 23 millionga bermayapti. Bahosi nech pul o'zi? Bahosi 26 million. 26 million. Xayri kami bor. 26 milliondan o'tib berasiz-da. O'tib beraman aka. Mana boqma navoz, bular olib boqish kerak akalar. Do'stlar, mana boqma navoz. Ko'raverasiz. Izi ko'p aka bormi? Ha? Izi ko'pmi? Izi ko'p. Nomer qo'yasizmi? Buzilmaydi. Telefon 90lik. ayting. 617 Ayting. 0989. Do'stlar, telefon qilaverasiz, mana aka izi ko'p ekan, topib beraveradi. Mana. Klient bo'lsa bo'ldi, vagonimga to'g'ri. Dastlabki xizmati bor. Dastlabkasi bormi? Hamma narsasi bor. Ketaveradi mana. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab dastlabkasi ketaveradi. Narxini kelishsangiz bo'ldi. Mayli. Aka, sog' bo'ling. Mayli. Qo'yamizmi aka? Shu yerda. Nech pul deyapsiz? 40 million. 40 million. Necha yoshar bu? 1 yosh. 1 yoshar. Mana. Do'stlar, 1 yoshar. Bozor necha savdo qildi aka? 35. 35 million so'm so'rayapti ekan. Mana yuvosh ekan. Qarang do'stlar. 35 ga bermayapsizmi aka? Qo'shsa berasizmi? Nomer qo'ymaysan? Qo'yib qo'ying, narxi kerak yo'q qolib. 93 93lik 857 857 73 73. Do'stlar, telefon qilaverasizlar mana. Qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar mana. Chiroyli mana novozchalar. Yosh novozchalar. Nech pul olindi aka bu? 29 million so'm olibdi mana. Realni sotilgan joyidan. Xo'sh, keyingi savdo o'tamiz. Aka, sog' bo'ling. Mayli, sog'. Nech pul deyapsiz buni, palvon? 28 deyapti. 28 million so'm so'rayapti ekan. Bozor nech chiqildi? Bozor 24 so'radi. 24? 24 million so'm so'rayapti. Shu it parada. Mana. Chista shu it parada mana. Buni yetalasangiz ham bo'ladi, olib boqsangiz ham bo'ladi. Buzoqcha hali. Realni nech pul berasiz? So'rasa. 25? 25 million so'm bo'lsa ber ekan. Aka, nomer qo'yasizmi? Ayting. 91lik 956 45 48. Do'stlar, telefon qilaverasizmi? Qiziq bo'lsa, mana. Chiroyli novozchalar. Qayerda mol aka? Yakkabog'da mol ekan mana. Mayli aka, sog' bo'ling. Mana sementaldan ko'rsatdik. Mayli aka, sog' bo'ling. Aka, nech pul deyapsiz, zo'rmisiz? 45 million so'm mana. Yoshi qanday buni? 1 yoshar bormi?
13 oylik. 13 oylik mana. Bozor nechi qilyapti aka? 41. 41 ming so'm. Savdo bo'lyapti. Savdo bo'lyapti. Ha, boshqasi mana. 41 million so'm so'rabdi. Mana buni olish kerak, qo'shish kerak mollarga mana. Novoslikka zo'r. Aka nomer qo'yasizmi? Qo'ying, mana biz chiroyli o'kis ekanda, qiziqqanga so'raysiz. Nomerni ayting. 97lik 319 93 13. Telefon qilaverasiz, aziz do'stlar. Mana. Qayerda mol aka? Sharsabizda mol ekan aka. Mana do'stlar, ko'rib olaveringiz mana. Chiroyli mana novoschi. Mayli aka, sog' bo'ling. Xo'sh. Xo'sh, aziz do'stlar, videomizni shu yerda yakunlaymiz. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yingizlar. Obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, qiziqarli videolar chiqarib boraveramiz, yaxshi-yaxshisidan. Kitob mol bozorlarga boraveramiz do'stlar, ketaveramiz. 15 million 700, 15 million 700 ming so'm olibdi mana. Real olingan joyidan. Sog' bo'lingizlar do'stlar.